Surgut'ga jo'natyapmiz mana. Sobir aka o'ynamay kerakmi? Mana amjam onda. Bay, zakachigu bay tay. Tamam. Gabnes aka. Badi chan roz meshat Surgut ba? Aha, xo'p, salomat bo'lsin. Men Alixan ba. Azim ikkinchi zakazimiz. Mana mana shunday zakazlar. Balo Surgutga jo'natayik telefonlarni bu ham telefonlar, naushniklar, soatlar bor. Bu pityaxga ketyapti. Mana mana shunday fura, mana shunday KAMAZ bunaqayni optoy joy. Bitta Moskvada yo, keyin mana Yekaterinburgda bor. Assalomu alaykum aka. Solih shumay. Aka Solih. Mana mana shu borini smart soatlar, mana bunaqa smart soatlar balla. Yana telefonlar bor ichida, mana shunday upakovka qilib, mana bunday pokaylik. Nadyozhniy upakovka qilib. Nadyozhniy qilib mana jo'natyapmiz. Pityaxga ketyapti. Pityaxga ortilyapti mana. Mana shunday KAMAZ furalarda bemalol yozaverasizlar. Rossiyani hamma joyga jo'natib yuboramiz.